assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar youtube ishqozlari va musofirda yurgan aka ukalarimiz mana bugun haftaning juma kuni 1 may hammani kirib kelgan juma ayyomi bilan tabriklayman bugun biz farg'ona viloyati işte rishton tumanidamiz bugungi video ymkaiz ko'rib turganingizdek yana bir chiroyli uy loyihasi haqida bo'ladi qo'ldan kelgancha yoritib berishga şey, harakat qilamiz pishgan g'ishdan bo'lgan hamma yo'g'i xomg'isht ham bor aralashgan darvozaxonaga xomg'isht bo'lgan qolgan asosiy uyimiz pishgan g'ishtda bo'lgan qo'ldan kelgancha qancha nima deydi mablag' ketganini de, yoritib berishga şey, harakat qilamiz agar videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'ragan holda video syomkamizni boshladik videolarimiz yoqsa video davomida layk like bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang shunda siz biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz va shu uylarimizni chizmalarini telegram gruppamizga tashlab yuboramiz bozor olami gruppasiga kirsangiz telegramdan o'sha yerda hamma uy chizmalarini o'sha yerga kirgizib boramiz o'sha yerdan bemalol olib yoqqan uy proyektlarni o'zlaringga nima deydi скачать qilib saqlab olishlaring mumkin qani bizdan yiroqlashmang biz boshladik hurmatli obunachilar mana video syomkamizni boshladik bu proyektimizni bitta ukaxonimiz o'zlari nima deydi o'zlari nima qilib o'ylab topishibdi endi internetdan izlanishgan особый chizmalari yo'q ekan buni ustalar bilan kelishilgan holda ustalar kelgandan keyin mana shu yerda o'zlari razmerlarini diagonallarini chiqarishib qilishgan ekan qo'ldan kelgancha uylarimizni qancha расход ketgan uylarimiz nechchiga nechi hammasini yoritib beramiz asosiy birinchi beriladigan savolimiz uka uyimiz nechi sotdik uy joyimiz 15 sotik. 15 sotik, 15 sotik, Azı, genelde, en, o' o'n besh sotix o'n besh sotix uy joyimizga joylashgan bu hozir uyimizn asosiy diagonali orqasi nechta ko'cha tarafi eng o'sha darvozaxona bilan Darvozaxona bilan 22 metr 22 metr 22 ikki metrga bunaqasichi bunaqasi o'n ikki metr 22 ga 12 metr ekan uyimizni asosiy uzunligi diagonali diagonal deyman asosiy uzunligi mana bu tarafi 12 metr ekan ko'cha tarafi 22 metr ikki yarimdan oshiqroq uch sotixga yetmagan joyga nima deydi shu uy proyektimiz joylashgan uch sotix desak ham mana uyni oldidagi hovli bilan почти uch sotixga shu proyektimiz joy bo'lgan bu yerda nechta xona uy bor uka bu yerda besh xona uy tta koridori bor besh xona uy bitta koridor bilan olti xona ekan va ayvonchasi buda darvozaxonasi ham hozir ko'rsatib o'tamiz bu yerda mana darvozasi faqat darvozaxonaga mana yani, bu tarafda uy yo'q darvozaxonani o'ziga xom g'isht ishlatishgan ekan qolgan taraflari hammasi pishgan g'ishtda bo'lgan darvozamiz nechchi eni darvoza uch yarim uch yarim uzunligi uzunligi uzun o'n ikki o'sha o'n ikki uyimiz darvozaxonamiz mana eniga uch yarim uzunligi o'n ikki metr o'n ikki metrga darvozaxonadan narigi to uyni narigi burchagigacha yigirma ikki metr Darıza, honadan, narki, ta, ügyü, geçe, 22 yigirma ikki metr o'shanda pочti uch sotixga to'g'ri kelyapti shu proyektimiz uch sotix joyga joylashgan endi boshidan boshlaylik. qancha shag'al ketgan tosh ketgan o'shani ayting Xo'p. to'rt kamaz shag'al ketgan to'rt kamaz shag'al ketgan 6 tonna sement ketganysh tosh shag'al tosh tosh 2 kamas ketgan 2 kamas, tosh. Ozgina ortib qolgan 2 kamas toshdan ozgina ortib qo'lgan shag'alimiz qancha dedingiz shag'al to'rt kamaz to'rt kamaz shag'al 2 kamas tosh ketgan ekan bu hurmatli obunachilar ko'p obunachilarimiz e, yozishyapti şey kommentariyada. E, har xil narx bo'lyapti masalan bizda mana shu rishton rayonimizda shaharimiz narxi to'rt yuz ellik ming so'm boshqa joylarda olti yuz ming besh yuz ming deyishyapti o'shanga hamma joyda har xil ekan o'shanga o'zlaring özlerin narxlarini o'zlaringni nima deydi o'sha yashab turgan rayon va областlarga qarab pichib olvasizlar masalan toshkentdan boshqa narx ekan g'ishtlarimiz a xuddi shunaqa ekan bizda masalan besh yuz so' bo'lsa namangan andijonda olti yuz so'm yeti yu so'm ekan pishan g'ish a bizda hozir mana shu pishgan g'ishlar besh yuz so'mdan uya kelib tushadi to'rt yuz yetmish so'mdan даже bitta joydan ko'proq olishsa masalan ellik ming yuz ming olishsa yuz ming dona to'rt yuz yetmish so'mni uyga olib kelib tushsa to'rt yuz yetmish so'mdan to'g'ri kelyapti buni ko'pchilik obunachilarimiz bu bunaqa arzon g'isht qayerda bor deyishib so'rashganga o'shanga hozir o'shani aytib o'tmoqchiman bizda shunaqa narx endi namanganda boshqacha ekan boshqa rayonlarda yana boshqacha bo'lishi mumkin hamma joyda har xil shuning uchun o'zlaringni rayonlaringa qarab bu narlar picholaverasizlar bizda hozir mana ukamiz aytyapti torka emas shahal shahalimiz hozir bizdan to'rt yuz ellik ming so'm to'rt yuz ming so'm shahalni olib kelish joyidan uzoq va yaqinligiga qarab narxi o'zgaradi toshlarimiz qanchadan to'dngiz toshnibesh y besh yuz besh yuz mingdan to'turibdi mana toshni masalan bir xil joylarda oz sakkiz yuz ming rayonlarda masalan bir milliondan ham to'kturishyapti toshni o'shanga qarab o'zgaradi bu proyektimiz 2020 ming yilgi proyekt yana buni yana xudo xohlasa videoyimizni to'rt yil besh yildan keyin kirib ko'ray deganlar bo'lsa noto'g'ri tushunmasin bu narx nooto'g'ri kelmayapti deb bu 2020 ming yigirmanchi yil aprel oyida qurilgan uyimiz shahalda aytdik endi toshda aytdik toshlarni narxi hozir aytganimizdek o'sha narxda 500 yuz ming tosh shahalimiz to'rt yuz ellik to'rt yuz mingdan olib kelib to'rt kamas shahar ketibdi ikki kamas tosh toshdan ortib qoldi deizda hicha ha ozgina ortib qolgan ozgina ortib qolgan bu betonimiz qanchaga ketdi endi sement sement olti tonna sement ketgan olti tagini o'ziga tagini o'ziga olti tonna sement ketgan ekan tagiga nima paдrуshкa qo'yganmisiz tagiga yigirma padushka ellik mana chiqib turgan padushkasimi o'sha hayigirma padrushka ellik ellikka ellik keyin fundament qo'yilgan asosiy betonimiz quyilgan ekan nolga qo'yilgan mana ko'rib turganingizdek nimami almatura tashalganmi tagigaa ikki qator almaura tashalgan eng tagida yigirmalikka nechilik almatura amta o'n to'rtlik tashalgan o'n to'rtlik almatura qancha olgansiz o'sha tagiga ikki yuz yigirma metr ikki yuz yigirma metr tagiga ikki yuz yigirma metr uyimizni общий hammasi nechi mer aylanasi o'sha nimasi bo'lingan перегородкаlari bilan bir yuz o'n metr bir yuz o'n metr uyimiz общий xonalari bo mana hurmatli omaiz bir yuz o'n metr o'shanda ikki qator almatura tashashgan ekan ikki yuz yigirma metr almatura tashashgan ekan endi g'ish qancha ketdi G'ish 43 uch mingta pishgan g'isht ikki mingta xomg'osh ketgan ikki ta xomg'ish darvozxonaga ketgan a qirq uch mingta anaqa ortib qolgan mana shu endi, bitta ikkita tortibdi shularmi ha masalan, 200 ta ikki yuzta besh yuztaga bormaydi qirq uch mingta qirq 43 mingta pishgan 43 uch mingta pishgan g'isht olishgan ekan bu qayerdash bu bu shu qo'qon taraf qo'qon tarafi 43 uch mingta pishgan g'ish olishgan ekan va ikki mingta xomg'ih olishada pishgang'ishimiz qancha keldi xomg'ishimiz qancha keldi kelib tushishi pishgan gishtimiz to'rt yuz yetmishdan tushgan uyga kelib tushdi tort yyehnn to'rt yuz yetmishdan kelib tushgan ekan to'rt yuz yetmishdan to'rt yuz d tushgan xomg'ish homg'ishimiz qancha kelgan homhushimiz ikki yuz ellikdan uyga kelib tushgan ikki yuz ellikdan xom'ishiiz uyga kelib tushgan mana hurmatli obunachilar pishgan g'ishimiz bu ikki ming yigirmanchi yil aprel o'sha şey, fevral aprel oyidagi bo'lgan uyimiz ma mana shu o'sha oylarda tikka bo'lgan mana 43 uch mingta pishgan g'ishimiz 470 so'mdan uyga o'zlari olib kelib kerak ekan xom g'ishtimizni ikki so'mdan uyga kelib tushishi buni endi hali aytib o'tganda o'zlaringni nimalaringa qarab narxni ham pichib olar keyingi masalamiz endi nimamiz qancha ketgan bunga urgani qum ham olgan bo'lsangiz kerak ha g'ish turgani qum ketgan qancha qum olgansiz qancha qum ketgan ekan ikki kamaz qum olingan ikkita kamaz quolngan ortib qolgan ozgina ortib qolgan qumimiz ham mana qumimiz ham ikki kamaz olingan o'sha o'zimizni nima deydi selxoz Ya bir yarimta ketgan ekanda qolgani ortib qolgan qumlarimiz ham hozir bizni hozir mana shu territoriyaga to'kishi olti yuz ming yetti yuz ming shu narxda bo'lyapti bir millionligi ham bor har xil endi u kelishingizga bog'liq bir yarim kamaz qum ketgan ekan ohakchi ikki yarim tonna ohak ketgan ikki yarim tonna pоlныy ketdi a qanchadan oldingiz ohayni ohak o'sha payt ohay qancha ohak olti yuz ellik so'mdan tushgan olti yuz ellik so'mdan 650 yuz ellik so'mdan qancha dedigiz ohakni ikki tonnami ikki yarim 2,5 ikki yarim tonna ohak olishgan ekan 650 yuz ellik so'mdan olib kelishgan ekan ohayni ikki yarim tonna ketgan bo'lsa Kim bu rastvorga sement qo'shilganmi yo'q rastorga sement qo'shilmgan faqat qum bilan o'sha ohangni aralashtirib urilgan. G'ishlarimiz qanchadan urishgan G'ishimiz donasi qanchadan urishgan G'ishimizni donasini 270 ikki yuz yetmishdan urishgan ikki yuz yetmishdan xomni Bir xil aralashigamg'ishtlarimizni urishgan. G'ishlarimizni 270 so'mdan urishgan ekan xom g'ishtni ham pishgan g'ishni ham bir xil narxda 270 so'mdan urishgan ekan nimalarimizchi esdan chiqibdi-yu? betonimizni qanchalar qo'yishgan kvadrat nimasini kubini Metrni qo'yishgan metrini yigirma mingdan qo'yishgan ha metr boaya kelishdiz kubiga emas a metrini yigirma mingdan usta puli qancha bo'ldi o'shanda usta buni metrbay quydirishgan ekan metrini yigirma ming dedigizmi usta puli qancha bo'lgan o'shanda 4 million 4 millionga yaqinlashgan to'rt million to'rt million betonni mana quyib berishdi to'rt million bo'lgan bu ekan buni endi biz o'zimiz nima deydi oбщий narxlarni aytib ketveamiz metrba qo'yishgan ekan yani. buni kvadrat emas e, kub emas metrga qo'yishgan ekan 4 millionlik usta puli bo'lgan ekan g'ishtimiznichi bu ham esinizdami urib berishgan qancha bo'lgan ikki yuz yetmishdan urishgan qirq besh mingtada ha qirq besh mingta ikki yuzi yetmishdan urishgan ekan hisobabveasizlar oxirida общий summani aytib qo'yaveramiz ikki yuz yetmish so'mma urib berishi homg'ushti pishgan g'isht ikki yuz yetmishdan o'sha qirq besh mingtani hisoblab chiqara bu hurmatli obunachilar bu ikki ming yigirmanchi yilgi narx bu videomiz masalan bir yildan keyin kirib ko'rgan odam ya narx to'g'ri kelmay qolishi mumkin o'shanga yaxshilab e'tibor berasizlar degan umiddamiz endi keyingi masala tepasiga отдельный sesim. beton olgan bo'lsangiz kerak a sement sesmasiga u qanaqa bo'lgan qancha ketgan sesmaga beton sesmalarimizga beton qancha ketgan sement sesmamizga ikki yarim tonna ketgan ikki yarim tonna tagiga olti tonnada da tagiga oltitonna общиy sakkiz yarim tonna oщий sakkiz yarim tonna qanchadan kelib tushgan sementimiz sementimiz yetti yuz ellik so'mdan uyga kelib tushgan yetti yuz ellik so'mdan sakkiz yarim tonna sement ketgan a sesmalari burchaklari usti hammasi bo'lib tagiga mana hurmatli omunlashilar olti tonna va ustidagi sesmo v ikki yarim tonna ketgan ekan sementimizni narxi yetti yuz ellik so'm qayerda barkasidan ko'proq shu quvasoynikia quvasoyniki quvasayni sement ekan tepasi endi qanchadan urilgan endi nima sesmani qanchadan quyib berishgan sesmani metri Ses uh -huh. yigirma mingdan quyib berishgan sesmani almatura tashalganmi armatura tashalgan qancha almatura oldingiz O so. 90 metr 16 oltilik armatura olganman to'qson metr o'n oltilik ikki uh yuz -huh. sakson uh -huh. metr o'n to'rtlik armatura ikki yuz sakson metr o'n to'rtlik almatura narxlarni ham esingizdami narxi esimda yo'q o'sha payt olib kelingan oбщий summasichi общий summa olgan materializ bu almaturalarimizni e, qanchaga kelib tushgani eslarida yo'q ekan akamizni hozir narxlarini esdan chiqarib qo'yishibdi sesmamizni usta puli qancha seusta puli uch yarim million uch yarim millionga примчка ustiga quyib asha burchaklari bilan hammasi e, bo'lib uch yarim millionga usta puli tushgan ekan endigi masalan qora qog'ozni ham olgansiz qanchani oldingiz rulonni qora qog'ozlar mana qora qog'ozlarimiz ham g'isht tagiga yotqizib chiqishgan ekan mana shu o'zbek pulga hisoblaganimizda ellik besh million oltmish millionga yaqin mablag' ketdi endigi hozir mana nima deydi to'rsini tashlash jarayoni bo'lar ekan bir iki kundan keyin ustalar kelishar ekan to'rsini tashlarkan ekan to'rsinlarni o'zlari yiqitib qo'yibdi o'zlaridan chiqibdi dehqonchilik nechta torsin keta ekan обhиy hisobladi to'qsonta to'qsonta hammasi ukamizni o'zlaridan chiqqan mana to'rsinlarni yiqitib qo'yishibdi endi ustalar kelsa chopishib yo'g'onlari bo'lsa plaramaga olib borishib moslashib qo'yishar ekan darozaxona bilan a to'qsonta ketami ga darozaxona bilan mana to'qsonta to'rsin ketar ekan o'sha bilan keyin tom yopish jarayoni bo'ladi shu mana hurmatli obunachilar aytib o'tganimizdek 55 besh million oltmish millionga ke yaqin ketdi deyapti ukamiz uyimiz to noldan usta pullari hammasiga nima deydi to'rsindan tashqari hozi shu holatga kelishi oltmish millionga borib to'xtayapti oltmish millionga borib bormay ko'cha tarafini mana ko'rsatib qo'yamiz hozir mana ko'cha tarafi darvoza bilan hisoblaganda yigirma ikki metr mana shu yerdan hisoblagami yigirma ikki metr va bunaqasiga o'n ikki metr почти uch sotixa joy bo'lyapti uyimiz mana shu proyektimiz ko'cha yani, tarafga uchta deraza qalagan va oldi tarafida qolgan derazalar shu videolarimizda agar kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz videolarimiz yoqsa layk like bosib o'z fikringizni komentariyada qoldiring va kanalimizni rivoji uchun mehnatimizni qadrlab поделиться qilib gruppalarda boshqao't o'rtoqlarigizga do'stlaringizga поделиться qilib qo'llab quvvatlab turasizlar degan umiddamiz bizdan yiroqlashmanglar yana xudo xohlasa xomg'ishdan harakat qilyapmiz chiqarishga shunaqa uylarni chiqarishga harakat qilamiz o'zlaringni ehtiyot qilinglar rahmat e'tiborlaring uchun